Ebu Ubeyde bin Cerrah. Asıl isimleri Amir bin Abdillah bin Cübeyr radıyallahu anhu. Cerrah radıyallahu anhu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin uşbu sözlerini esletemen. Bir kança sahabelerini triklik vaxtları da cennettedir degeller. Torttelerini hemimiz bilemiz. Ebu Bekir, Ömer, Uthman, Ali radıyallahu anhular. Ana şu sahabelerinin içi de triklik vaxtları da siz hem cennettesiz degen sahabe Ebu Ubeyde ibn Cerrah radıyallahu anhu hesablanırlar. Bu zat Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den 12 yaş küçük bo'lganlar. Lekin İslam'ını avval kabul qilgan sahabelerden biri. Aslında o zatın şerefleri, makamları haqida Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tomonidan berilgan ushbu ta'rifni o'zi kifoya. Peygamberimiz dediler ki qala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem inna li kulli ummetin aminan ve aminu hazihi al-umma Abu Ubeyde ibn al-Jarrah radiyallahu anhu. Albatta har bir ummatning amini o'ta ishonchli va amonatdori bo'ladi. Bizning aminimiz mu'min musulmonlarning sahobalarning ichida deb aytayaptilar. Eng amonatdor ishonchlimiz Abu Ubeyde ibn Jarrah deb payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam madh qilganlar. Bunday olib qaraydigan bo'lsangiz, har bir sahoba haqida payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam bir yaxshi gapni gapirganlar. To'g'rimi? Abu Bakr haqlarda nima dedilar? Agar mendan keyin payg'ambarlik keladigan bo'lganda edi, bo'lmaydi. Bo'lganda edi, Abu Bakrga kelardi. Hazrati Umarni Umarni qaysi ko'chaga kirsa, shayton ko'chaga kirmaydi dedilar. Hazrati Usmon radhiyallohu anhudan hatto farishtalar hayo qiladi dedilar. Har bir sahobaning o'zini maqomi bor. Har bir sahobaning o'zini sifati bor. Mana, mana shu Alloh yaratgan qo'limizda 5 ta barmoq bir-biriga o'xshamaydi. Sahobalar ham bir-biriga o'xshamaydi. Aksar sifatda bir bo'lishdan qat'iy nazar, lekin ba'zi sifatda ba'zidan ba'zi oliy bo'lavergan. Qaysidir faqir bo'lgan, qaysidir boy bo'lgan. Xuddi shuningdek payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam bugun biz ismlarini takror-takror aytadigan sahoba ridvanulloh alayhi majma'in, demak sahobalarning ichida eng amonatdori, eng ishonchli amini bo'lganini payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam shu hadisda aytib berdilar. Azizlar, shogirdlar ustozlar bilan ko'p yuraverganidan keyin ustozga bo'lgan muhabbati, oqibati kuchi bo'lgandan keyin ustozdan o'sha shogirdga bir qancha narsalar o'tadi. Ha? Misol ovozi o'tadi ba'zi bir ustozlarda. O'qisa, "Ya Rob, falonchi qorakay-ku" deysiz shogirdi, lekin ovozi o'tib qolgan. Ba'zi bir shogirdlarni ko'rasiz, ustoz bilan shogirdni yurishini ajrata olmaysiz. Yurishi ham bir xil bo'lib qoladi. Hatta harakati bir xil bo'lib qoladi. Ba'zilarining nutqi bir xil bo'lib qoladi. Va hokazo. Men nimaga buni misol keltiryapman? Agar shogird ustozga muhabbatli bo'lsa, ixlosli bo'lsa, undagi yaxshi sifatlar unga o'tadi. Sahobalar payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni ustoz deb bildilar. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning sifatlar sahobalarga o'tdi. Ba'zilarining yuz tuzilishi ko'rinardi Rasulullohda. Ba'zilarini gapirganda Rasululloh gapirgandek bo'lardi. Va hokazo. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam amonatda ustoz edilar. Sahobalar uzotga muxlis bo'ldilar, sahobalarga ham amonatdorlik o'tdi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamni Makka'dan Madinaga hijrat qilganini eslaylik. Oxirida hijrat qildilar Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu bilan. Siz shoshmang dedilar bir kuni Abu Bakr menga ham ruxsat bering, men ham Madinaga hijrat qilaydim, shoshmang dedilar. Nega dedilar? Billa hijrat qilamiz dedilar. Shu qadar dod deb yig'laganlarki, dunyoga sig'maganlar. Mani do'st qilyaptilar hijratga deya. Ana shu hijrat asnosida Makkaga kimni qoldirib ketdilar o'zlariga? O'rinlariga Hazrat Ali radhiyallohu anhu. Yosh edilar. Hazrat Ali radhiyallohu anhu ni qoldirib ketganlarida payg'ambarimiz nima degan ekanlar bilasizlarmi? Ey Ali, men ketgandan keyin meni uyimga amonat so'rab kelaydigan ahli qurayshliklar bor. Hammaga amonatni topshirgan dedilar. Ahli ansorlar, nasroniylar ham, mushriklar ham, kofirlar ham payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam oldilar kelarkanda, "Ey Muhammad, sen amonatga xiyonat qilmaysan, chunki sen aminsan." Rasululloh sallam payg'ambarliklardan oldin ham amin edilar. Sodiqul amin bo'lgan.
sıfatı. Doğru söz, işonchli amonatdor degan. Qarang, Rasululloh payg'ambar bo'ldilar Makka'da. İşonmayapti, lekin amonatdorligiga ishonyapti. Hatto Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oldiga qurayshliklar narsalarini amonat qilib olib kelib berib ketar ekan. Falon kuni olib ketamiz deb. Payg'ambarimiz aytdilarki, "Ali" dedilar. Ana shunday qurayshliklarni menda amonati bor. Men ketgandan keyin amonatlarni topshirgan dedilar. Ko'ryapsizmi? Agar musulmon kishi haqiqiy İslomga amal qilsa, mushriklar ham, kofirlar ham, butparastlar ham, xudosizlar ham musulmonlardan qo'rqmaydi. İshonadi. Çünkü bular hech qachon xiyonat qilmaydi deydi. Mana Yevropada hozir bor shu narsa. Mavoda ko'chada qochsa, qo'rqib masjidga kirar ekan. Musulmonlar masjidga kirar ekan. G'ayridin musulmonlarning uyiga kirar ekan. Nimaga desa, musulmonlar hech qachon xiyonat qilmaydi, musulmonlar zarar bermaydi g'ayridinga ham deydi. Ana shu ma'noda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam amonat borasida namuna bo'ldilar va sahobalarga bu narsa o'tdi va natijada sahobalar ham amin bo'ldilar.